men asosida bizga ruxsat berishadi. Shunaqa holat bo'ladiki, har bitta korobkasi, chunki korobkada katta-katta kvantitetda keladi. Vagon-vagon tovar kirib keladi bizga. Bizda 3 yil davomida mana biz shu ish qilgan bo'lsak, 3 yil davomida juda ham ko'p kasallar bilan ishladik. Hozir men ko'rmadim degan kasallar o'zi ham qolmadi. Men o'zim farmatsevt provizorman. Men yo'nalishim o'zi dorishunoslik. Shu bo'yicha, ya'ni aytmoqchimanki, juda ham ko'p natijalar bo'lib kelyaptiki, natijani ketidan natija, bizda faktlari ham bor. Oldingi va keyingi. Oldingi va keyingi. Farm preparatlar o'zi nima qiladi? Farm preparatlar har bir kasallikni vaqtinchalik to'xtatib turadi. Boshingiz og'risa, boshingiz og'rig'ini to'xtatadi, lekin asl kelib chiqayotgan sababini siz olmayapsiz. Qoningizni suyultirmayapsiz. Qoningiz yaxshi aylanishini ta'minlamayapsiz. Hattoki nafaqat ayollarning oyog'ida varikoz, erkaklarda ham varikoz ko'payib ketgan. Ya'ni bemalol hayda berish kerak qonni. Endi faqatgina oyoqda emas, hozir varikozil kasalligi erkaklarda, ayollarda matichnik holatda bo'ldi varikozlar. Mana ko'ryapsizmi nimaga? Chunki qon tomirlari o'zini o'tarishlar edi. Buni nima olib kelyapti? Bu narsani farm preparatlar qilyapti. Chunki farm preparat tarkibida mana mutaxassis bo'lganim uchun sizga aytamanki, 70% gacha zahar saqlanadi. Toksin. Nojoy ta'sir berishi uchun va sizni yana qo'shimcha qaysidir organlaringizga kasal qilish uchun. Lekin farm preparat bizga qachon kerak bo'ladi? Tez yordamda kerak bo'ladi. Boshqa payt hech qanaqa men ko'ra olmayki, bilib olmayki, shu yoshimgacha men hozir 36 ga kirdim. Men o'zimni o'sha faoliyatimni o'qishimni 2005-yil tugatganman.